Assalomu alaykum. Video kurslarimizga xush kelibsiz. Bu videoda sizlar bilan pozitsiyalar haqida o'rganamiz. Xo'p, birinchi bo'lib brauzerda ikkita paragraf yozib chiqarib oldim. Undan keyin bir division ochdim. Qutti degan. Mana bu katta qora chegaralik qutimiz, ana shu boyagi division. Bunga 4 piksel qalinligidagi chegara berdim va balandlik berdim. Kengligi o'zi blok element bo'lgani uchun butun kengligini oladi browser. Undan keyin o'sha divisionni, ya'ni qutini ichiga bitta yana division berdim. Bu kvadrat. Men bu qizil chegaralik kvadratni chiqardim. Endi ana shu qizil kvadratni o'rnini almashtirmoqchiman. Onu o'zgartirmoq uchun. Hozir bu static positionda turibdi. Static position degani bu default, bu o'zi o'zgartirilmaganda staticda turadi va ana shu qizil parentni ichida turgan bo'lsa, parentni ichida browserda chiqib keladi. Endi men shu qizil qizil kvadratni bu divisiondan tashqariga chiqarmoqchi bo'lsam positionlarni ishlataman. Bu uchun absolute position ishlataman. O'sha kvadratni o'ziga position deb yozamanda absolute kelib chiqadi. Absolute yozganimdan keyin uni to'rtta yo'l bilan qayerda turganligini berish mumkin. Top bottom left right mana shu to'rtta yo'l bilan top bottom top degani tepa degani bottom degani past degani left chap va right o'ng tomon degani positionni absolute berganimdan keyin uni masalan men bu teparoqqa chiqarmoqchi bo'lsam top deb yozamanda nechi piksel ana shu tepadan nechi piksel pastroq turishini yozaman. Masalan, 10 piksel pastroq turishini xohlasam, position absolute berib, topni 10 piksel beraman. Ana qizil kvadratimiz browserni tepasidan 10 piksel pastga tushadi. Yana ham pastroq tushirmoqchi bo'lsam, 20 piksel deb yozishim mumkin masalan. Keyin shu kvadratni o'ng tarafga yaqinroq qilmoqchi bo'lsak, right deb yozamiz. Va o'ng tarafidan nech piksel chaproq bo'lishini ham yozamiz. Masalan, 10 piksel deb yozsam, o'ng tarafiga 10 piksel qolar. Mana tepadan 20 piksel pastga tushirdik. O'ng tarafdan chapga qarab 10 piksel yurizdik. Endi ko'rganimizdek, hozir bu kvadratni butun brauzerga qarab pozitsiyasini berdik. Lekin men shunday qilmoqchimanki, bu qizil kvadrat faqat ana shu qutining ichida qolishini xohlayman va qutining ichida pozitsiyasini o'zgartirishni xohlayman. Bu uchun kvadrat turgan qutini ichida style ichida position relative deb yozaman. Position relative deganimdan keyin bu kvadrat bundan chiqib bu qizil kvadrat mana bu berilgan qutidan tashqariga chiqib ketmaydi va pozitsiya berilgan paytda tepa pastdan pozitsiya berilgan paytda shu qutiga qarab pozitsiya beriladi. Masalan, mana position relative qo'yganimdan keyin mana bu qizil kvadrat bu qutini tepasidan 20 piksel pastga tushdi va o'ng tarafidan 10 piksel chap tarafga qarab yurdi. Masalan, shuni chapdan 10 piksel o'n tarafga qarab surmoqchi bo'lsam, left deymanda, masalan 30 piksel surmoqchiman o'n tarafga qarab. Mana tepadan 20 piksel tushdi, chapdan 30 piksel o'n tarafga qarab yurdi. Buni o'rgatganimning sababi bir xil paytlar o'yin yoziladi, mana bu o'yinlarni sayti bo'ladi va o'sha biror rasmmi, qanaqadir belgi shu kvadratdan chiqib ketmas chiqib ketmas kerakda
Osha faqat ana shu kvadratda pozitsiyasi o'zgarib yurishi kerak. O'sha uchun ana shu pozitsiyalar ishlatiladi. Hozir yana bir 4-5 ta paragraf qo'shdim. Endi yana bir pozitsiyani o'rganamiz. Bu fixed deyiladi. Fixed degani nima degani? Bir joyda qotgan degani. Masalan, hozir absolut bo'lgan paytda mana bu qizil kvadratimiz scroll qilganimizda mana bu saytni pastga tushirib, tepaga chiqarganimizda qizil kvadrat bir joyda turib, bu ham sayt bilan birga tepaga pastga tushadi. O'shani tepaga pastga tushishini xohlamayman va ana shu tepada har doim bitta joyda turishini xohlayman mana bu scroll qilganimizda. O'sha uchun absolutni o'rniga fixed deb yozsam tepada bir joyda qoladi. Fixed degandan keyin ham uni pozitsiyasini top, left, right yoki bottom o'sha propertylari bilan bersak bo'ladi. Hozir 20 piksel tepadan pastga tushdi va 30 piksel chapdan o'ng tarafga. Mana ko'rganimizdek tepadan 20 piksel tushgan, chapdan esa 30 piksel oraliq joy ajratilgan. Endi ko'rganimizdek scroll qilganimizda ham bir joyda turadi. Bu nima uchun kerak? Masalan, saytimizda bir pastrog'ida knopka bo'ladi, uni bosganimizda tepaga chiqarib beradi. Saytda bir kiradigan joyiga, masalan, bir 4-5 varaq 4-5 varaq narsa o'qiganimizdan keyin tepaga chiqqimiz keladi va scroll qilishga vaqt ketishi mumkin. O'shanda knopka turadi, birdaniga tepaga chiqarib beradigan o'sha narsa uchun ishlatilishi mumkin. Hozir shu men bu kvadratni ustiga bosgan paytda tepaga chiqarishni qilib o'zim ko'rsatmoqchiman. Birinchi bo'lib men bu tekstni olib saqlayman. Ko'rganimizdek saytimiz endi uzun bo'ldi. Shunday bir knopka qilmoqchimanki, mana bu pastda turadi. O'shani ustiga bosgan paytimiz birdaniga tepaga chiqarib beradi. Uchun birinchi kvadrat. Uchun ana shu kvadratimizni o'zini linkni ichiga kiritaman. Hrefga hech nima yozmayman. Hech nima yozmaganimdan keyin hech qanday sayt yoki boshqa linkka o'tib ketmaydi, o'sha joyda qoladi. O'sha qayerda turgan bo'lsa, o'shanga qaytib keladi. Divisionni mana bu kvadratimizni linkni ichiga qo'ydim. Mana ko'rganimizdek, qo'lcha ana belgisi chiqdi. Xo'p. Endi bosganimizda tepaga chiqib qoldi. Endi shu kvadratni tepada emas, mana bu pastroqda kichikroq qilib turishni xohlayman. Kengligini ham, balandligini ham kichraytiraman. Topni o'rniga borim yozaman. Pastdan 20 piksel va leftni o'rniga right yozaman. O'ngdan 30 piksel. Mana ko'rganimizdek mana bu knopkaga o'xshagan bir kvadratimiz pastga chiqib qoldi. Endi saytni pastiga tushib, saytni oxiriga tushib, endi o'sha knopkamizni bosganimdan keyin saytni tepasiga chiqarib beraman. Xo'p, shu videoda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalar shulardan iborat edi. Kelasi videoda pseudo klasslar haqida gaplashamiz. Masalan, bir elementni ustiga mana bu mishkani borgan paytda qanday o'zgarishlari haqida gaplashamiz. Masalan, keling shuni ko'rsatib o'taman. Hozir mana shunday yozdimki, ustiga olib borayotgan paytimiz
rangi kvadratimizni rangi endi qoraga o'zgaradi. Meshkani olib boraman. Mana ko'rganingizdek qoraga o'zgardi. Mana shunaqa narsalar, ya'ni pseudo kodlarni kelasi videomizda o'rganamiz. Rahmat.